Sevgi bu armon, atrofi o'rmon. To'xta, gulni kimga olib ketyapsan? Sizga, oyi. Yo'q, senga shirin farzand tug'ib bergan xotiningga ber. Rostdan? Rostdan. Xotinimga. Серьезно, shunaqami? Yo'q, e. Nay, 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 nay. Aya, nima qilyapsiz? Kelinlik supuradi. Nazokat, tur, alintan ham supuryapti. E, tegma, kechasi bilan bola qarab chiqdi, uxlasin, damini olsin. Uxlaversinmi? Ha, uxlasin. Серьезно? Серьезно. Tavba, bo'lishi mumkin emas. Gullari ko'pdir dunyoda, bir biridan ziyoda. E, ha, bola, qayoqqa ketyapsan? Bitta beshik olib kelay. Bolani mustaqasi to'lib qolyapti, shunga sumakka yotqizaman dona. Beshikni nima qilasan, taglik kiydir. E, mana lalaka tagliklari, paxtasi Amerikadan kelar ekan, materiali yumshoqqina, allergiya chaqirmaydi, namlikni o'zida saqlab qoladi. Kiydirsam bo'ladimi, aya? E, ikki martalab, bolam. Rahmat, aya. Bolalikdagi orzuyim lalaku edi, ayajon. Rahmat. Baxtimsan, baxtim. Aya, endi oshirib yubordi. Shu ovqatni keliningiz qilardi. E, bolam, menga shunday chiroyli bir go'zal farishta olib kelgansan, ovqat ham qildirgim kelmaydi. Pataringni limonad! Tur o'rningdan, обед gacha sasib uxlaysanlar. Ana xotinchangni ham uyg'ot, ovqat qilsin. E, basharang qursin senlarni. Tushumakanda onasini emsin. Aytdim, hayotda unaqasi bo'lmaydi deb. Lalakuni kim tashlab ketdi boya серый спортивка da? Kim edi u, farishtami? Bolani qara. Husham kimga tushishni biladida. Voy, Onangni emgur. Horamini chiqaribdi-yu futbolkani. E, kulishma, ha? Bu boylik, bu boylik. Yo'q, ha? Sen endi boy bo'lib ketasan. Hamma qarzlaring ustiga ketadi. Mashinalar olasan. Eh, telefon bo'lyapti. Ha, bankdan bo'lsa kerak, qara. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nazirov Dilmurodjon nomerimi? Ha, menman. Dilmurod aka, tabriklaymiz. Siz bizni do'konimizdan narsa xarid qilgan ekansiz. Omadli mijoz loyihasida omadingiz kelib, Tracker avtomobil mashinasini yutib oldik. Yo'q, e? Серьезно? Aha. E, katta rahmat. E, Tracker yutdim. Ko'rishdingmi? Hozir men nima dedim senlarga? Aka, bu yutuqqa qanday erishdingiz? Endi oson bo'lmadi. Yoshligimizdan shu tirishib, tirmashib harakat qildik, mehnat qildik, sababini qildik. Mana ko'rib turibsiz. Mana mehnatlarimiz samarasi. Alo. O'ta, qanasan? Ha, bozorga ketyapman kaptar olgani. Ha, Dimani ko'rding-ku, bir kunda boy bo'lib ketdi. Ha, u tabiiy qush bo'lishi kerak, u bozordagi bo'lmaydi. Ha, men ham trektor yutib olarman. O'zing qayerdasan? Ha, men ham mana shu trekkerda harakatidaman. Qushlar ko'p ekan. Mana shu yerda tursammi, mana yerda tursammi? Ha, joyimni bilib olay, mana shu yerda yaxshi. E? Ya, trekker boyirib qo'ydimu. Joyimni bilib olay. Ha. Iya? Va, trekkerdan qurib qoldim-da. Oo! Telefon bo'ladi hozir. Ana. Alo. Baynazar Ilhomjon, siz bo'lasizmi? Ha, menman. E, it, kreditni olgandan keyin to'lab qo'ymaysanmi? Sarson sargardon yuraveramiz orqangda. Bankdan ekan u. E, aka, uzr. Uzr, aka, ming bor uzr. Omad kelmasa kelmaydi ekanda. Ko'zga qaramayapti. Omadli yurardim yayrab. Ha, keldinglarmi aka? Ha, men hozir bitta kasal ko'rgani keluvdim. Ana qabriston bor, qabristondan shunda ikkita eshik o'tsa sariq eshik. Ana shuni eshigini tagida to'kib ketaveringlar. Hop. Otabekni oldida ham mana shunaqa sovuq gaplar aytmasa bo'ldi bu. Otabek, yaxshimisan? Doktorlar nima deyapti? Doktorlar 3 oy umringiz qolgan deyapti-da. Dorilar ham topilmayapti-da. E, doktorlar gapiraveradi. O'limdan boshqa hamma narsani iloji bor. E, tektur. Zerikmayapsanmi ish qilib? Jicha zerikyapman lekin. E, menda zo'r kitob bor. Olib kelib beraymi, o'qiysanmi? Qanaqa kitob? O'lim va hayot degan juda ma'noli kitob. E, bo'ldi. Ha, o'qisana, bo'pti. Yashamoq totli marjon kabi. Yig'ishtir telefoningni. Ha, uyda ustalar ishlayapti, to'pda ishlar telefon qilyapti. Yashamoq go'zal dedimi telefoningda? Ey do'st, senga yangiligimiz bor. Ticket X Travel'dan Gruziyaga 3 ta bilet oldik. Gruziyada yaxshi doktorlar bor ekanmi? Yo'q, Gruziyaga borib daryolarda cho'milamiz. Cho'milsam yaxshi bo'lib ketaman-da. Yo'q, ana dengiz bo'yidagi qumlarda yuramiz. Qumda yurish foydalida, to'g'rimi? Yo'q, ana dengizdan chiqqan jonolarni qulog'ingga tutsang, dengizni shovqini eshitiladi, miyang dam oladi. Keyin yaxshi bo'lib ketamanmi? Yo'q. Qachon tuzalib ketaman unda? Bilmadim, endi o'ladigan jonga aylanib kelib deyapman-da. Deyman. O, Jicha quvvatim yetmayapti-da. Ha, turamiding, do'st? Yo, Ilhomni betiga tupurmoqchi edim. Har kun dengiz bo'yidagi rohat, har kun osmon tagidagi jannat.